9-sentyabrdan boshlab respublikamiz hududida joylashgan barcha oliy ta'lim muassasalarida yangi o'quv yili boshlandi. Xo'sh, o'z oldiga faqatgina malakali bilimga ega rahbar kadrlarni yetishtirib chiqarishni niyat qilgan Renessans ta'lim universitetida yangi o'quv yiliga qanday start berildi? Renessans ta'lim universitetida yangi 2024-2025 o'quv yilining boshlanishiga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi. O'quv binosi hovlisida tashkil qilingan tadbirda 10 ming nafardan ortiq talabalar hamda ularning ota-onalari ishtirok etishdi. Tadbir tabrik hamda yangi o'quv yiliga qadam qo'ygan talabalarni qutlash bilan boshlandi. Renessans ta'lim universiteti talabalarining sport va fan olimpiadalarida erishayotgan yutuqlari tilga olindi. Bayramning asosiy qismida o'tgan o'quv yilini a'lo baholarga tamomlagan hamda universitetdagi ma'naviy ma'rifiy ishlarda faol bo'lgan 20 nafar talabaga 100% grant berildi. Sertifikatga erishni o'zi bo'lmadi. 3 nafar farzandim bor. O'g'limni enagiga berardim, qizimni maktabga, o'rtancha qizimni bog'chaga berib, keyin o'qishga hech qachon dars qoldirmasdan 8:30 dars boshlansa, 8:00 o'qishda bo'lardim. Chunki necha yillik orzum edi o'qish. Dars umuman qoldirmaganman 1 yil mobaynida. Har doim o'qirdim, kechalari uxlamasdan ertalabgacha dars qilib, darsdagi keyin yetib kelishga harakat qilardim. Meni qo'llab-quvvatlagan xo'jayinimga katta rahmat aytaman. Xo'jayinimlar yonimda turib, doim yelka-yelka birgalikda harakat qildik bir sertifikat uchun. Sertifikat olganimni to'g'risi bilmagan edim. Eshitib rosa sevindim, uydagilarimga xabar berdim, hammaligi xursand, o'qituvchilarimga katta rahmat aytaman. Kimga qarindosh bo'lish shart emasmi grant yutish uchun? Yo'q, shart emas. Qarindoshlarim yo'q, lekin endi qarindoshdan ilgari bo'lib ketishdi hammaligi. Ustozlarim juda ham mehribon, qo'ldan kelgancha harakat qilishdi. Xudo xolasa bundan keyingi yillarda ham grant yutish niyatidaman. Magistratura, undan keyin ustozlarimga o'xshab professor bo'lish niyatidaman. 2023-2024 yilda a'lo baholarga o'qib, faol ishtirok etganimiz uchun bu yil bizga 2024-2025 yilga grant sovrin qilishdi 100%. Bu bir yilga faqat grant. Agar xuddi shu yil ham a'lo baholarga o'qib qatnashadigan bo'lsa, keyingi yil ham grant yutib olishimiz ehtimoli bor. Grant yutish uchun nima qildingiz? Qaysi bosqichdan bosib o'tdingiz? Aynan nima sababdan shuncha talabalar ichidan sizni tanlab olishdi? Grant yutish uchun o'zi zo'r o'qish kerak, a'lo baholarga semestrda yopish kerak. Menimcha astoydil o'qish kerak, darslarni qoldirmasdan. Agar semestrlaringizning bahosi o'sha namunali baholar bo'lsa agar, menimcha grant berishadi. Mana shu semestr baholarim namunali bo'lgani uchun grant berishdi. Kimga qarindosh bo'lish shart emasmi? Rektorga qarindosh emasmisiz? Yo'q. Korrupsiya yo'qdi bizga. Ingliz tili filologiyasi talabasiman. Grant yutish uchun a'lo baholarga o'qib, yaxshi muomalada bo'lish kerak. Ustozlarimning mehnati katta bu yutishimda. Yil davomida a'lo baholarga o'qib, darslarni yaxshi o'zlashtirganim uchun albatta onamning duosi juda katta rol o'ynadi. Avvalambor o'sha darslarni qoldirmasdan hamma fanni birdek o'zlashtirib, hamma fandan a'lo baholarga 5ga, sessiyalarni hammasini 5ga yopishga harakat qildim va o'xshadi. Kunda Renessans ta'lim universitetida 40 ga yaqin yo'nalishlarda talabalar kunduzgi, kechki hamda sirtqi ta'lim shakllari bo'yicha tahsil olishmoqda. Ularga beriladigan diplom esa O'zbekiston hududida to'laqonli tan olinadi. Universitetda talabalarning sifatli ta'lim olishlari uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan o'quv xonalari, amaliyot xonalari, IT xonalari shular jumlasidan. Shuni alohida ta'kidlash joizki, Renessans ta'lim universiteti Janubiy Koreya, Malayziya, Xitoy, Germaniya va Rossiya kabi davlatlarda joylashgan nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik aloqalariga ega. Ushbu hamkorlik doirasida esa muntazam ravishda talabalar hamda o'qituvchilar almashinuvi dasturlari yo'lga qo'yilib kelinmoqda.
Hurmatli Renessans ta'lim universiteti talabalari. Avvalambor sizlarni universitetga qadam qo'yganingiz va hayotda ilm olish yo'lini boshlaganingiz bilan tabriklaymiz. Renessans ta'lim universiteti Xitoyning ko'plab taniqli universitetlari bilan qo'shma ta'lim shartnomalarini imzolagan. Agar qattiq mehnat qilib o'qisangiz, kelajakda Xitoyda o'qish uchun stipendiya yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Men bu universitetda Xitoy tili o'qituvchisiman va til o'rganish bo'yicha barcha bilimlarimni sizlarga berishga tayyorman. Kelinglar, birgalikda ishlab, astoydil o'qib, yurt va jamiyat uchun foydali kasb egasi bo'lishga intilaylik. Professor o'qituvchilarimiz tomonidan 1 yil mobaynida biz xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda o'quv seminarlari, treninglar, o'qituvchi almashinuv dasturlari, talaba almashinuv dasturlarini tashkil etdik. Xorijiy oliy ta'lim muassasalaridagi mavjud keng qamrovli imkoniyatlardan, yutuqlardan samarali foydalangan holda biz professor o'qituvchilarimizni darslik va o'quv qo'llanmalarini to'ldirdik. Mana bugungi kunda butun tizimda qaysi yo'nalishdan bo'lishdan qat'iy nazar bitta masalaga alohida urg'u berilyapti. Bilimga, ilmga va malakali borib ishlab ketayotgan kadrga bo'lgan ehtiyoj. Bizni oliy ta'lim muassasamizni tugatgan talaba ish joyi so'rab boruvchi emas, ish joyi yaratuvchi kadr sifatida alohida e'tibor beryapmiz. Va o'quv jarayonlarimizni va moddiy texnik bazamizni alohida shunga qaratdi. Va bugungi kunda mana shu eshikdan kirish, ya'ni kasbni egallash va buni sirlarini mukammal o'zlashtirish uchun talabalarimizga mana shu amaliyot bilan bog'langan holdagi dars jarayonlarini tashkil etishga alohida urg'u berdik va xorijiy professor o'qituvchilarimizni birinchi kundan jalb etayotganligimiz shuni natijalaridan biri deb bilamiz. To'g'risini aytadigan bo'lsam, anchadan buyon bunday manzaraning guvohi bo'lmasdim. Ortimda turgan doskalarda mandat joylashgan, ya'ni 2024-25 o'quv yilida talabalikka tavsiya etilgan abituriyentlar ro'yxati turibdi. Bu esa universitetning nufuzini hamda ushbu universitet talabasi bo'lish uchun o'ziga xos raqobat borligini ko'rsatmoqda. Siz ham ushbu raqobatga qo'shilishingiz mumkin, chunki yangi o'quv yili uchun universitetda qabul davom etmoqda. Aytgancha, yangi o'quv yili uchun 100 nafar talabaga grant ajratilishi rejalashtirilgan.